Ma shiltingga kelsam xuddi Dubayni ko'rgandek bo'laman. Bir yil oldin Dubayga borganimda ham mana shunaqa bo'y balon bola oynali binolarni ko'rganman. Xuddi Dubayda yurgandek bo'laman. Tabiatni qara, Turkiyada yurgandek bo'laman. Istanbulga borganimda-chi, dengiz shuno yaqinida turadi-da, hidi kelib turadi atrofda aylanib yurasan. Mana shunaqa oddiy kiyimlarda ham yuraverishadi. Mazza. Kofini kidini qara, Fransiyani eslatadi. Fransiyada kofini juda ham zo'r tayyorlashadi. Shahar atrofidan, ko'chalardan kofini kidi kelib turadi. Nima qilyapsan? Voy, bu yoqqa kel. Chet elda hamma ko'chada o'ynaydi. O'ynasan ham kel. O'yna, o'yna. Qanaqadir yoqimli hid kelyapti, sezyapsanmi? Ot hidi bu. Qishloqda katta bo'lgansan-ku, tapiq qilgansan devorga. Tars, tars urib. O'shani hidi. Ey, voli, modniy qishloqi. Osmonda